Bo'ldi, hammaga salom sizlar bilan. Men Xalil Samuray va Amirchi bilan bugun birga yangi videodamiz bo'ldi. Ko'rib turganinglar bo'lsa, ko'rib turganinglar deb biz qayerda turganimizni ko'ryapsizlar. Vertolyot turadigan joyga turibmiz, lekin vertolyot qayerda desanglar bo'ldi. Men hozir vertolyotni ko'rsatmasdan oldin videoga like bosganlarga obuna bo'lishni unutmanglar. Har doim kuni randomni eng omadli 5 ta obunachim do'zi qo'shaman deganman bo'lasizlar. Hamma do'zdan o'zim ochsizlar, men bilan birga o'ynamoqchi bo'lsanglar videoga like bosganlarga obuna bo'linglar. Yo bola, hozir men randomni eng omadli 5 ta obunachim tanlab olib o'zim do'zimga qo'shaman bo'ldi. Короче, shartlarni tushuntirib o'taman. Do'zimga qo'shilmoqchi bo'lsanglar, albatta shunaqa shartlarni bajarishinglar kerak. Videoga like bosishinglar kerak. Hamma kanallarga obuna bo'lishinglar kerak va kommentariyaga obuna bo'ldim va like bosdim deganlar yozib qoldirasizlar. Короче, men hozir 5 ta random obunachimni tanlashni boshlayman. Mana obuna bo'ldim, like bosdim. Bunyodmi, короче, durust tashlaymiz. Birinchi omadli obunachimiz mana durust tashladik. Obuna bo'ldim, like bosdim. Qanday keyin yozib qoldirmasku durust tashladim hozir. Men sizga obuna bo'ldim, like bosdim. Ko'rasiz, Sherali Shodiyevdan durust qo'shdik bo'ldi. Sirasi durustga qo'shildi. 3-omadli obunachimiz mana. Obuna bo'ldim deb yozibdi mana. Durustga qo'shamiz buni ham. Obuna bo'ldim, like bosdim. Mahmudni ham qo'shamiz mana. Mahmud 4-omadli obunachimiz mana. Mahmudga ham durust tashladik bo'ldi. Endi obuna bo'ldim, like bosdim. Shahzodni ham durustga qo'shamiz mana. Shahzod bizani 5-omadli obunachimiz bo'ldi mana. Shahzod sirasi durustga qo'shildi bo'ldi. Sizlar hammani durustga qo'shilmoqchi bo'lsanglar, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'linglar. Kanachichimiz boshlaymiz bo'ldi mana shu vertolyotim borlar. Vertolyot juda ham zo'r emas, lekin chiroyli emas, lekin normal o'zim hozir vertolyot. Zato sizlar yo'q vertolyot demayman bo'ldi. Obunachilarda juda ham zo'r vertolyotlar bor, lekin mana vertolyotim obunachilarga zo'r emas. Shuni zo'r qilishimiz uchun men hozir bu challenge Amirch bilan challenge qilyapmiz. Amirch, sen aytasan, men aytamanmi? Kim aytadi? Sen aytasan? Har doim men deb to'xtasan-ku. Короче, bo'ldi, o'zingizlar kommentariyaga yozib qo'yinglar, bugungi challenge kim aytadi? Men yoki Amirchik. Biz hozir mana yoqqa home'ga boramiz, o'zimizni narsaga vertolyotga o'tiramiz va suramiz bu yerdan bolalar. Mana da ketdi. Biz короче, qanchalik uzoqqa borsak, shunchalik zo'r vertolyotlarni olamiz. Vertolyotlardan nariga toshlarga urilib ketmasligimiz kerak. Asta-sekin borib, asta-sekin qaytishimiz kerak. Короче, men mana shu epic zonagacha bora olamanmi, yo'qmi, nima deb o'ylaysizlar? Epic zonagacha keldik bolalar, keldik. Hoppa, yaxshi. Epic zonaga keldik. Endi bizni normalniy vertolyotlar bor ekan. $350, $400, $900. Epic Lucky Block ham bor ekan даже. Mutatsiya yo'q ekan, lekin epic ekan. Oldik buni. Endi bizni tirmashimiz kerak. Video mutatsiyalar qolmabdi-da bolalar. Afsuski mutatsiyali vertolyotlar qolmadi. Spam bo'lishini kutamiz, nima deysizlar? Mana yerga kelamiz, chiqamiz. Voy bilaman mana qanaqa. Bombini guzini tuta olishi mumkin. Bizdan tezroq qochish kerak bu yerdan. Ulguramizmi yo'qmi? Nima deb o'ylaysizlar? Bola ulguramizmi yo'qmi? Bilaman, bola ulgurmaymiz bu ketishda hozir. 10 8 7 6 5 3 2 1. Uy! Ulgurganim qaranglar. Bilat, ulgurganim qaranglar. Fuy, bilat, $1000lik birini olib keldim. Juda ham zo'r bolalar. Voy, tekinga bir nima berdi. Voy, Lucky Block berdi bizga bolalar. Ochib ko'raychi, nima chiqar ekan. Day, och. Uy, bola, nimasini ko'rsatmasdan videoga like bosib, kanalga obuna bo'linglar. $455 epic. Mustarka. Upgrade ko'tamiz. Mana to'xta, home ko'tamiz. Azizda soqqaga qorak. Day, endi upgrade ko'tamiz. Mana unga kiramiz. Bitta bizga kirini kuchaytiramiz. Day, ketdi endi. Vertolyotga minik. Boryapman. Men boryapman. Hozir sekundga boraman mana. Hozir boraman, mana boraman. Hozir to'xtab turinglar. Epicdan zo'r narsa mutatsiyalarni olib kelamiz. Birga xuynak-ku. Spam bo'ldimi? Ondan mı bakayım? Hoppa, epladik. Qayerda birga boryapman? Legendary Lucky Block bilan Team Cheese bor ekan. Oldin legendary Lucky Block olamiz. Team Cheese ham olamiz. Hoppa, qochdi. Suramiz bola, suramiz. Qochdik. Ikkita. Nima qochib qoldi? Vay. Billah, ulgurmaymiz endi bola, ulgurmaymiz. Billah, ulguramizmi yo'qmi bola, nima deb o'ylaysizlar? Billah, ulgurmasak kerak. Ulgurdim.
yana 3'ida ulgurdim bor-ku. 3'ida ulgurdim. Takiblik qo'yamiz o'yga. Mana qo'yamiz. Va ochamiz ketdi. Bola nimasini ko'rsatmas bo'ldi degan like bosganimiz yo'q buni bo'linglar. 6 ga. Olti gelişti bola 6'ga. Vay belat. Qanaqa kucha turadi? Bir 80 ga pulim bor. Mana chetirişi. Qani qanchadan berar ekan? Dang. 6 7 ga, 2,5 ga. Hoppa 8 gadan beryapti. Vafsh dahshat-ku bola. Upgrade ko'tamiz. Mana kelamiz. Demak, nima kuchaytiradi bittasi. Fieldmi yoki speeddmi? Tezlikni kuchaytirishimiz kerak. Ozgincha keyin qolganiga benzinni kuchaytiramiz. Soqqa ishlaydi. Bu juda ham ko'p. Yana 100 ga pulimiz bor mana. Iz yig'ib tashlaydi pullarni bo'ldi. Vafsh dahshat. 6 ga bir tushgan qaranglar. Hozir endi narsani ko'paytiramiz. Zo'r. Endi bitta yaxshi bir normalniy bir olib kelgunimizcha nargilar pushlab tursa, biz hozir epic zonagacha borib kelamiz. Undan nargi zonada men uchun undan ham zo'r o'yinlar bor, albatta bolalar. Ketdi, mutassilidan topishdi. Eng asosiy mutassilidan bolalar. Nima tezligingiz buncha past? Tezligingiz nima buncha past? Yo'q. Tezligim вообще past. Vay bela, tezlik вообще past nimaga? Portlab ketdi. Buni qarang. Vertolyotdan uchib ketdim, o'zim pastda turibman. Buni qarang. O'zim pastdan vertolyotdan uchib ketdim. Bela, respawn qil. Vay bela, vertolyotim. O'ttonga chiqishim kerak bolalar. 17 kirib chiqamiz, qotib qoldi nimagadir. Vertolyotim qotib qoldi. Hoppa, ana vertolyotimiz joyiga tushdi. Soqqalarni yig'amiz. Endi biza ko'proq tezlik kuchaytirishimiz kerak. Tezlik, bizga tezlik juda ham muhim. 58 tezligimiz bor. Endi uchib borib kelishimiz kerak. Nima berdi? Bizga pul berdi yana. Yaxshi 60 ga pul berdi. Ketdi endi. Hoppa! Vaqt tez uchishimiz kerak. Endi men sekin uchyapti bu. Shunga hayron bo'lyapman. Bolalar nimaga? Benzinimiz tez ketib qoladi. Hali rerga o'rganamiz, o'sha benzinimiz yo'q 50%. Juda tushunmadim nimaga bunaqa bo'ldi. Buni qarang, kuchaytirsam nabarat bu teskariga ketyaptimi? Bile epikka ham bora olmay qoldim-ku men. Portlat buni. Juda tushunmadim bolalar. Tushunmadim. Qanaqadir muammo bor bu yerda bolalar. Qanaqadir muammo. $500 ga pulim bor. Demak, mana upgrade qilamiz. Level 4 bo'lib ketibdi bu. Level 5 da biza yangi vertolyot olsak bo'ladi. Yo, to'xta. Tush, bundan tush. Upgrade kirib kuchaytiramiz buni hozir. Benzinni kuchaytiraylikchi. Max bo'ldi benzin. Bu ham max bo'ldi. Ana endi reverse bo'ladi. Mana senga reverse. Vo, vertolyotimiz. Yangi vertolyot bo'ldi. Bunisi boshqa gap. Bu boshqacha vertolyot. Uy, event boshlandi. Tezlik bo'lsin aka. Ham oshtiribdi. Event boshlandi. Tez kuchaytirish kerak. Nima? Day bo'lib, zam pullar yig'aydi hozir. Event boshlandi, event. Mana kuchaytirish kerak. Benzinni kuchaytiray. Bo'ldi, endi 3gacha qayergacha boralar ekanman. Day bo'ldi, epikgacha boray. Voyagida benzin tugab qolmasin. Billa, benzin vaqti tez ketyapti lekin bor. Bolos 50% ga epikka bormasak, u yog'iga yeta olmaymiz uygacha baribir. Da, bo'ldi, vallahi yeta olmaymiz. Normal narsa olganimiz bilan yeta olmaymiz.
Fay bilat, nima bo'ldi bunga bo'ldi? Bug bo'layapti, bir nima problem bo'ldi. Tezlik yo'q chiqdi nimagadir. Portlat buni. Yo'q, chiqib kirganda emas u, problem boshqa narsa. Nimaga unaqa bo'ldi tushunmadim lekin men. 1 million pulim bor. 1 millionga kuchaytiraman tezlikni. Speed. Men senga speed kuchaytirdim. Shunday lekin tez yugurmasa men xuyet qilaman. Qani ketdi endi. Day. Nima sekin yuribdi bela, tushunib bo'lmayapti bolalar bunga. Tezlik ishlamayapti nimagadir. Portlatamiz buni ham, garchi. Endi nima qilamiz hozir aytaymi sizlarga. Bitta Robloxga kirib chiqish kerak bolalar. Bolalar, garchi o'yinga qaytadan kirib oldik. Garchi men tushundik, ana shu ikkalamiz tezlik qanaqa to'g'rilashdi. Analitdan bor ekan-a. Mana, garchi kichkina anaqa sekretni lakirlarni olish kerak ekan. Sekretni. Endi bo'ldi. Garchi shunaqa yig'ar ekanmiz, bolalar yashirinib turar ekan. Qayerdadir yashiringan joylardan topib olib olar ekanmiz. Da endi ularni yig'a olmayman, topilganlarni. Garchi mana bu yerda endi bu yerga joylashimiz kerak ekan. Mana bu yerga olib kelamiz, endi buni bosamiz. Hoppa, tezlikni birinchi levelga kuchaytirdik. Yana 5 ta olib kelsak, yana kuchaytirsa bo'lar ekan. Nima? Qayerda bor? Voy, mana bu yerda yashirinib turgan ekan. Buni topdik. Mana bu yerda bitta bor ekan. 5 ta topish kerak. 2 tane topdim. Karachi ketdim men. Keyin olaman. Va Lucky Logo mocha bola Lucky Logo topib kelganman sizlarga dahshatidan. Epic emas uka. 4 million pulim bor. Qara nima achorgan bolalar. Tiqib qoldim. $700 bir patavim. Qara. Nima sekin bola. Ko'zdan so'ydiga like bosgan yo'q bo'lar. Qani nima tusharkan? 12 yalik legendarniy. Oy bola 19 ga beryapti sekundiga. 24 ga beryapti sekundiga. Da endi upgrade ko'taramiz, tezlikni kuchaytiramiz ana bu yerdan ham. 3 millionga speedda 7 ta tezlashtirsa bo'lar ekan. Kelib kuchaytirak. Mana kuchaytiramiz bo'ldi. Endi uchamiz. Qani ketdi. Benzinni ham yaxshi kuchaytirsak. Mana bu tezlik kuchaydi. Qani kuchaygan? Nima bu? 69. Yo'q, tezlik az birdan. Tezlik kuchaygani yo'q. Mashinaga kelganda shu 80 bo'lardi, haligacha 80. Epicga borganda 50% turish kerak-da, 50%. Da 50% turadimi? Yo'q, normal nima qara. 50 dan sal ko'proq qoldi. Chans bo'ldi. Bu yerda borang. Mana qara, mana bu yerda bor. Mana oldik, topdik buni ham. Teknologiya. Buru 8. Nereden bor? 4K. 5K. Qana 5K? Akıllı. Voy, buru 1K. Diamond. Zo'r kuchayadi bu o'zi ham. Musul bu diye. To'poy kuchayadi bu. Musul. Hoppa, qochdi bola, qochdi. Yaxshi. Voy, bana qo'ledi endi. Yomon ham qo'ledi o'zi ham. Ye? Nimaga men tushib qoldim? Ye? Yeb ham ketdi meni. Voy biladi. Tez. Yeb ham ketdi meni, yeb. Para geldi. 4 million pulim bor. Oo, bakıyor vardı. Evet, bakıyor bakalım. Like olaman. Like. 12 ga. 400 ga. Nima? Turkani 400 ga deyapti dalbi. Öl çıkacak sana. Nima? Nega? Qani ko'rsat. Nima, qarangina. Qani ko'rsat. Nega bala. Olib kel bu yoqqa. Bila, ba'zan, qani ba'zan? Çizgi ha? 2 kakı? Ha, ne kadar çizgi? Dalbayıp 2 kakı.
Voy bila, bola nima ekan debman bor-ku. Biznes narsam ekan debman. Biznes narsami shu? Bola biznes narsami shu? Oha, bitta. Voy bila, dalib bergansan sen bola. Mazmunam qayerda? Donamga bor edi. Bunday yig'ay hozirgacha. Voy, ha bular. Ana jir shop bor-ku, qara. Chiqadi. Gravity coil, speed coil. Mana. O, yaxshi. Uni tezroq yuribdi endi. Obradan bor. Nima? Day, mana pullar yig'amizda bo'ldi, pullar yig'amizda. Qara yaxshi yurish kerak. Nima? Kuchaytiradi endi mana bo'ldi. Qanaman, qimmat. Oppa, kuchaytirdik. 62 ga beryapti menga. 62 ga beryapti menga. Menga 62 ga beryapti sekundiga. Voy, men aytdim bor ekan. Men aytdan topdim. Olmayat. To'xtabdi. Yemin, yugurib keyin. Ayt to'xtabdi, Zayno abi. Ikkita topish kerak. Bu nima bu? Come here do'stam. Короче bo'ldi. Mana shu o'yin tugatamiz. Hisoblab chiqaychi to'xta. 60 ga, mana bir 20 ga, menda bir 90 ga narsa beryapti bor. Mana 90 galik beryapti bor. Aytib ko'rasiz, 65 ga dedi. Yetgan bo'lsan, garchi. Bolalar bugungi kunda men g'alaba qozondim. Ana shu dahshat qilib tashladik bolalar. Garchi ko'rishguncha like bosgan, yo'q qo'shib bela.